Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Bugun sizlar bilan uchrashuvimizdan maqsad sizlarni tadbirkorlikka uchun qiynab kelayotgan masalalar bo'yicha sayyor qabul o'tiramiz. Men Odim Davronbek, shu yerda boshqaruvchi o'rinbosari hisoblanaman. Shuning uchun bir yandan sizlarni bugun muammolaringizni eshitsam. Так, kredit bo'yicha. Ot familiyangiz kim? Turing. Bobojonov Qahramon. Nima kredit olasiz? Ha? Chorvachilik. Chorvachilikkami? Necha so'm? 11 millionmi? Bir o'rachini olacakmiz kichkina. Nechi mol olacağız? Ha? Keyin bir odamni o'zini o'zi band etib, ish bilan ta'minlab qo'yasiz, a? Shunda sizga kredit kerakmi? Yaxshi. Qonuniy ko'rib chiqamiz, спорный o'tsa kreditimizni beramiz. O'tiring. Siz Madaminova Rahimona 50 milyon kredi alıyorum. Çarlık mahallesinden. Bir sorun yaratamam. Çarvaçılık denen suç. Ariza berdingizmi, bermadingizmi? Ariza beringlar, skoringlar o'tsa, ijobiy hal bo'lsa, muammosi yo'q, kredit ajratib beramiz. Shu ish bilan band etib, o'zingizni daromad topsangizlar, shu yaxshi. Sizniki? Sattorov Xursand 20 million kredit olacakman chorvachilik bo'yicha. Bir ishni ta'minlayman ish bilan. Yaxshi. Niyozov Shukurjon 60 million kredit chorvachilik uchun. Bo'ladi, ariza berasizlar hammangiz, ko'rib chiqamiz. Skoringdan o'tsa, muammosi bo'lmasa kredit beramiz. Resurslarimiz yetarli, muammosi yo'q. Hammangizni ishlaringiz omad, katta rahmat.